Muny eskimedi. Telefonun ýakyp goýarsyň harap üsti süt ogşydy muny. 20 litr mahsulot sotib oldi. Shavat doirachi. Tamom bo'ldi. Ko'zlaringiz aydin, ko'zlaringiz aydin. Tabriklaymiz. Hammangizga mashinalar muborak bo'lsin. Chin yurakdan muborakbod qilamiz. Mana Taychak kelding elata. Kim buni egasi kim edi? Student balam. Telefonini yoqib qo'yarsan, qarab usti shu o'xshaydi buni. Qizlar bilan gaplashaverib telefondan zaryad qolmagan. Hele men nesi bor ekan, Instagramda rasm bor ekan, akasi tanib, akasi telefon urib ochtirdi. Joningiz sog' bo'lsin. Azizlar, mana shu ukamiz bizdan 20 litr mahsulot sotib oldi. Hali keyin olmansan-da. Hech kimga bildirmang. Demak, 5 litr kir sovuni, 5 litr atir sovun, 5 litr navi idish tovoq yuvadigan gel, 5 litr soda, 20 litrni 200 ming so'mga sotib oldi, mashinali oldi ukamiz. Tabriklaymiz, bir qarsaklar bo'lsin. Ama ilayim ilayim uzakından so'ntirsin, qaniydi akang chaqirali bu yerga bolam. Xudoyim uzakından so'ntirsin Rashid aka. Farzandingiz mana bir yaxshi niyat qilib bizdan mahsulot sotib olgan ekan. Bugun chiroyli Jitauri X70 Plus'dan mana shu hechida yo'q bir dona buni sveti. Yonima kelsang qara, uzakdan ko'rsang qiziltir. Ajoyib svetdagi toza bir mashina o'tib oldi. Endi bu yaxshi kunlaringizda haydab yurmak nasib etsin. Prava olgandan keyin menga mail etasiz. Hozircha o'zingiz biyim bilan biyimlarni mindirib o'zingiz haydaysiz. Yaxshi niyat bo'lsa ayting. Yaxshi, rahmat. Atadagi aynan shu o'yinni tashkilotchilarına shu rahmat aytaman. Shu tashkil etib, shu odamlarni mashinalar etib, shu xayrli ish qilgani uchun sizga katta rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha topgan tuqqan yaxshi kunlar ko'rib bo'lsin. Ishlaringizga omad. Hamisha shuni hamma o'ynamay shu Zapishuvda mashina o'tinglar. Ilayim, ilayim. Shavat bo'yrachiga mana shu domlamizning oilasini oding kim edi bolam? Asilbek. Asilbekni nomidan Chistelyuk tomonidan va Elita firmasi tomonidan qo'yilgan Jitaur X70 Plus'ni topshiramiz. Buyursin ag'a, buyursin. Rahmat, rahmat. Osmondan tushgan. Osmondan tushgan, rahmat. Jakushvar qatnashsangiz osmondan tushadi sovg'alar, o'rtoqlar. Tabriklaymiz. O chapan yoqadi. Ishi narsalaringiz bo'ladi. Salqinlab turib zo'r bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Mashinani o'tlov uzoq bo'lsin. Muborak bo'lsin. Bo'lsin bir lazgini bosin. Bayramim muborak bo'lsin, qo'shaloq to'y. Mashinam muborak bo'lsin. Qani? Qani? Nazire iş razı, küzü kumar tüyler, çıtır tutar.